Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz vatandaşlar, Allah Teala'ya hamd-ı sana, Habibi, Süyükli Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a salavatlarımız olsun. Hayat defterini kün sayın, ahirki varaklarını varaklayetkendik, umurumuz tez ötetkenige, özümüz ham guvoh bo'lib boryapmiz. Mana shu umrimizni ko'proq yaxshilikka, ezgulikka yo'g'irlagan onlarimiz ham bo'lyapti. Ba'zan bandachilikka borib, ba'zi bir xato va kamchilikka yo'l qo'yayotgan holatlarimiz ham uchrab turibdi. Yaratgan egamiz avvalambor shu kamchiliklarimizni o'zi kechirsin, tavbalarimizni qabul qilsin, duolarimiz ijobat qilsin. Bandamiz xatodan xoli emasmiz. Ammo ba'zi bir jinoyatlar, kamchiliklar borki, u endi insonlar o'rtasida bo'ladigan bo'lsa, albatta bu ikkinchi bir insonning haq egasini roziligini topishlik talab qilinadigan ayb va nuqsonlar bor. Shuning uchun ulamolarimiz aytadilar, haq ikki xil bo'ladi. Biri banda bilan Alloh o'rtasida, ikkinchisi banda bilan bandalar o'rtasida. Banda bilan Alloh o'rtasidagi haqlarni banda tavba qilsa, istig'for aytsa, Allohdan astoydil so'rasa, yaratgan buyuk Robbimiz kechirib yuborishligi mumkin. Ammo ikkinchi qismi banda bilan bandalar o'rtasidagi haqni banda o'z haqqidan rozi bo'lmaguncha Yaratgan egamiz bu bandani haqqini kechirib yubormaydi. Shunday ekan, biz ikkinchi qismi bo'lgan haqlarga ham juda ham xushyor bo'lishligimiz kerak. Mana shunday haqlardan, gunohi kabiralardan, Qur'oni Karimda alohida zikr qilingan gunohlardan biri bu o'g'irlik masalasi. Bu insonlarni bir-birlariga ishonchni yo'qotadigan, o'rtada oqibatni ko'taradigan, oxir oqibat esa insonlarni bir-birlaridan, masalan, nafrat degan holatlarni keltirib chiqaradigan illatlardan biri. Bunday holat esa agar jamiyatni urchiydigan bo'lsa, jamiyatni parokanda bo'lishiga sabab bo'ladigan illat. Shunday ekan, bugun mana shunday bir og'ir jinoyatlardan biri, gunohi kabira deb sifatlangan ayiblardan biri bu o'g'irlik masalasida sizlar bilan suhbatlashamiz. Bugungi suhbatimizni siz azizlarga batafsil yetkazish maqsadida ko'rsatuvimizga Qashqadaryo viloyati bosh imom xatibi rahmatulloh domla Usmonovni taklif qilganmiz. Hurmatli qozi domla, xush kelibsiz. Rahmat, tashakkur ustoz. Domla, albatta dinimizda shunday bir gunohlar borki, bu gunohlarni banda tavba qilsa kechirib yuborishligi mumkin. Ammo ba'zi bir gunohlar borki, uni faqat tavbani o'zi kechirmaydi, balki haq egasini rozi qilishlik bilangina bu ayib yuvilishligi mumkin. Mana shunday katta jinoyatlardan biri bu o'g'irlik masalasi. Keling, suhbatimizning avvalida mo'tabar manbalarimizda o'g'irlikning qattiq gunoh ekanligi to'g'risida kelgan oyat va hadislarni eslashlik bilan suhbatimizni boshlasak. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Muborak dinimiz bu hayotda insonlarni mol-mulkiga joniga, obro' izzatiga tajovuz qilmaslikni buyuradi. Bunaqa gunohdan qattiq qaytaradi. Ya'ni Alloh taolo islom dinini adolatli din sifatida nozil qildi. Hech kimning haqqi nohaq ravishda boshqa birovga o'tib ketib qolmasligi kerak. Egasini rozi qilmasdan turib, hech qanaqa yo'l bilan birovning mol-mulkiga ega bo'lish mumkin emas. Buni dinimiz qaytaradi. Bu hech qanaqa yo'l bilan. Qachonki egasi o'zi xohlab rozi bo'lganda savdo sotiq yo'li bilan o'zaro roziyallashuv, hadiyalashuv va hokazo molni egasi rozi bo'lishligi orqaligina birovdan molni olishlik mumkin. Endi o'g'irlik masalasida Alloh taolo Qur'oni Karimda o'g'ri erkakni ham, o'g'ri ayolni ham qo'llarini kesinglar degan buyruq bor. Shu narsani o'zi tahdid va aid o'laroq kifoya qiladi. Ulamolar qo'lni kesishdan maqsad bu yerda olingan molni evaziga emas, Allohning buyrug'i bajarilmayotganligi uchun va bandalarning haqqi nohaq o'zlashtirilayotganligi uchun qo'l kesiladi. Bu yerda maqsad ibrat shu. Chunki Oysha onamiz aytadilarki, payg'ambar alayhisalom 3 dirhamlik qalqon uchun o'g'rini qo'lini kesardilar. Agar 3 dirham arzimas pul, shu 3 dirhamlik oddiy qalqonni o'g'irlagan bo'lsa, Rasululloh alayhisalom uni qo'lini kesardilar. Bu yerda 3 dirham qayerda-yu, bir insonni qo'lini kesish qayerda? Bu yerda maqsad odamlarni shu gunohdan qaytarish. Bandani haqqi o'ta nozik masala ekanligi, bandani haqqiga hech kim tega olmasligini tushuntirish. Osha onamiz
rivayet qilingan hadisda Peygamber aleyhisselam aytgan ekanlar ki, Allah'ın huzurunda 3 divan var. Yani günahlar yazıp koyuladıkken 3 divan var. Bittersini Allah umuman keçirmeydi. İkincisi ki Allah umuman ahamiyet vermeydi. Üçüncüsünü umuman terk kımaydı. Keçirmeydiğen günahlar, keçirilmeydiğen günah, bu Allah'a şirk etdiğimiz. Kim Allah'a şirk etdiğimizse Allah onun cennetine haram kıldı diyen ayet, namazında ayetleri cüda koyup. Yani birinci divanda fakat Allah'a şirk keltirgenlerdir ruhiyatı buladı ve Allah bunu keçirmeydi. İkinci divan dediler Ayşe anamız, Allah ahamiyet vermeydiğen divan, Allah'ın bendeni ortasında günahlar yazılır diyen. Bunu Allah haklasa uzun mahfaraq keçirir uğradı. Üçüncü Allah hiç hem terk kımaydıgan divan, bu bendelerde hakkıya taalluqli bugün günahlar yazılır diyen. Uğurlik, firibgarlik, burada obrusunu tutuk işi, malını her kınak yolundan uzlaştırı alıştı. Hem maddi busun o hak. Ya ki manevi busun, şularda hemmesini Allah'a divanga yazılırken, bunu Allah terk kımaydı. Terk kımaydı, kınday terk kımaydı diyen ise, ta bende egesini razı kılıp tavba kımaydıkça o yazılırken turu uğradı. İgasını razı kıyam bosa, ana ondan keyin Allah Teala o bandanı uyurdan tavbasını kabul kılıp o divandan uçtırıp koyar. Ulamalar etediler ki, günahlarda sıfatı törtge bulunadı. Birinci sıfattaki uzun uluğlaş sıfatından arkasından kep çıkartan günahlar. Manmanlik, tekebbürlik, maqtovni yaxshi ko'rish, uzunu başkalardan üstün tutuş gibi günahlar. O'zini ulug'lash sifati orqali kelib chiqar ekan. Banda Allohning aytganiga amal qilsa, Alloh o'zini ulug'lab qo'yadi, u banda kamtar, xoksor bo'ladi. Lekin bu yerda o'zini ulug'lash sifati sababidan kelib chiqadigan gunohlarga mana shular kiradi. Ikkinchisi dedilar, shaytoniy sifatga oid bo'lgan gunohlar. Bu firibgarlik, aldov, yolg'onchilik, g'iybat va hokazo shunaqa shaytonni nasldan kelib chiqqan gunohlar. Bunu şeytani sıfatlarına iyi bugün günahlar. Üçüncüsü dediler, hayvani sıfatlar sebebinden kep çıkardıkken günahlar. Bunga karın ve cinsi ihtiyacı kandırış üçün kılınadıkken günahlar. Zina, uğurlik, parahorlik. Bu günahlarda aslı hayvani sıfatlarına bağlı takılırken. Demek hayvanla alakadar bu kalırken bu nasıl? Törtüncüsü sıfat dediler, yırtıçlarga xos bo'lgan sifatdan kelib chiqadigan gunohlar bosqinchilik, talonchilik, odam o'ldirish, urushlarda hosil qilish va hokazo bu gunohlar yırtıçlarga xos bo'lgan sifatlarga ega bo'lgan shaxslardan kelib chiqadi. Demak, bugun biz suhbat qilayotganimiz o'g'irlik gunohi hayvoniy sifatlarga xos bo'lgan sabablar bilan kelib chiqadigan. Chunki hayvonga Alloh shahvatni berdi, unga aql, ong, shuur bermagan. Demak, hayvon qorin to'ysa, jinsi ehtiyoji qonsa, ya'ni shahvati hosil bo'lsa, buning uchun boshqa narsa kerak emas. Demak, shu zino, o'g'irlik, qoraxo'rlik, shunaqa narsalar, tovlamachilik kabi narsalar, bular o'sha hayvonlarga xos inson o'zini qorni va jinsi ehtiyoji orqali keltirib chiqaradigan gunohlar bo'lib turib, bu narsa Allohning nazdida boyagi 3-chi divonga yozib qo'yiladigan haqqi ado qilmasa kechirilmaydi. Payg'ambar alayhisalom bir kishi bir molni o'g'irlik moli ekanligini bila turib sotib olsa, u ham o'sha o'g'irlikka sherikdir dedilar. Hali o'g'irlik qilmagan bir mol o'g'irni moli ekanligi, o'sha molni o'g'irlab olib sotayotganligini biladi, bilib turib sotib olsa, o'sha o'g'irlikka u ham sherik dedilar. Demak, buni gunohi, bunu yomonligi shu darajada ekanki, hatto o'g'irlab olib kelingan molni sotib olib ishlatish ham joiz emas. U ham o'g'irlikka sherik bo'lib qolar ekan. Bu ham hali harom luqmani kelishiga sabab bo'ladi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Ya خطوات الشيطان إنه لكم
عَدُوٌّ مُّبِينٌ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Ey ademler! Yerdeki halal pak nerselerden tenavvul kılingiz ve şeytanın izlerinden ergeşmeyiniz. Elbette o sizlerge anık düşmendir. Bakara Suresi 168. ayet. Rasulimiz sallallohu alayhi va sallam o'g'irlik sohibiga faqat xorlik keltiradi deb ogohlantiradilar. Xonadoniga xorlik, farzandlari, zurriyotlariga xorlik, nasl-nasabiga xorlikni va shu bilan birgalikda jamiyatga ham qo'ni-qo'shnilari, yashab turgan ovul mahallasi shahriga turli balo ofatlarni yog'ilishligiga bois bo'ladi. Bu shirin ko'rinsa ham, uni oxiridagi mevasi nihoyatda achchiq, nihoyatda alamlik va ko'p insonni pushaymon bo'lishligiga sabab bo'ladigan, pushaymoni esa foyda bermaydigan holatda bo'lishligiga bois bo'ladigan amallardan. Hazrat Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'g'rilarga astoydil tavba qilishlikni, qilgan gunohlariga istig'for etishlikni va ularni haqqini, kimga ozor yetkizgan bo'lsa, kimga aziyat yetkizgan bo'lsa, mol-mulkidan o'g'irlagan bo'lsa, ularni mol-mulkini qaytarish bilan ularni o'rtasini ochiq qilishlikni, ularni rozi qilib qo'yishlikni hayotli paytida harakat qilishligini buyuradilar. Ular kechirib mol mulklari qaytarib olinadigan bo'lsa, kechirishadigan bo'lsa, shoyatki Alloh ham uni kechirsa. Hazrat Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam mu'min xato qiladi. Mu'min kamchilik qilib qo'yadi. Lekin uni Allohning huzurida eng yaxshisi ko'p tavba qiladigani, ko'p istig'for etadigani deb marhamat qiladilar. İmam İsmail Haqqi rahmetullahi aleyh özlerini mu'tabar Ruhul Bayan tafsir eserlerde Name-i Amalı'da istiğfarı ko'p bo'lgan odamga qanday ham yaxshi, qanday ham ulug' ne'mat bor, cennetlerini tuba degan joylari bor deb Payg'ambarimiz sallallohu aleyhi ve sellem istiğfarını ko'p aytishlikni buyuradilar. Sahobai kiromlardan biri rivoyat qilgan hadis sharifda Hazrat Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam gunohni katta-yu kichikligiga qaramasdan istig'for etaverishlik, Alloh meni kechirgin. Xato qildim, nuqson qildim. Bu aybimga men iqrorman. Men endi tavba qildim. Meni o'zing kechirgin, mag'firatingga olgin. Afu inoyatingga loyiq qilgin deb astoydil yig'lashlik bilan o'sha gunohlarni hammasi yo'q bo'lib ketadi. O'sha gunohlarni qilmagandek bo'ladi tavbasiga yarasha. Agar beparvolik qilsa, arzimagan gunoh ham katta gunohlarni qatoriga ko'tarilib qolishi mumkin deb ogohlantiradilar. Shuning uchun har bir inson tavba istig'forini o'ziga yarasha ko'paytirishligini qatorida mana shunda noshoyista ishlar bilan shug'ullanganlar ko'proq istig'for aytishlari o'zlari uchun, farzandlari uchun, ahli ayollari uchun ko'proq foydali bo'ladi. Aniq bayon qilingan halol va harom narsalar o'rtasida shubhali narsalar ham mavjud bo'lib kimda kim o'sha shubhali narsalardan o'zini tiysa, u dini va obro'sini saqlabdi. Hadis-i Şerif'ten.
hayotimizda qaysi bir amaldan qaytarilgan bo'lsa, aslida inson va inson jamiyatini pokligi, uni ravnaqi, tinchligi, xotirjamligi, yer yuzini obodlik uchun joriy qilingan. Nima narsaga buyurilgan bo'lsa ham xuddi shu yaxshilikka, ezgulikka yo'g'irilgan holatlarni biz bilamiz. Hatto mana Imom Buxoriyda kelgan hadis sharifda Usomo bin Zayd radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Bani Mahzum qabilasidan bo'lgan bir zodagon odam o'g'irlik qildi. Shunda endi albatta o'g'irlik qilgandagi mana hozir aytilgandek qo'l kesilish yoki jazosi olinishlik muqarrar bo'lgan aybni qildi. Shunda ular o'rtaga bir o'rtakashni topishga harakat qilishdi. Endi shunday qilaylikki, mayli shuni o'rniga boshqa bir narsani evaz qilaylik. Yoki boshqa odamning qo'li kesilsin, yoki o'sha olingan narsani ko'p evaziga masalan u narsa ozod qilinsin degan ma'nodagi o'ylab oxiri Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yoqimliklari deb sifatlangan Usoma ibn Zayd radhiyallohu anhu ni ular topishdi. Shunda u zot sallallohu alayhi vasallamning oldilariga kirib, endi erkalik qilib, yoshlik qilib, "Yo Rasululloh, ana Bani Mahzum qabilasidan bo'lgan bir kishi o'g'irlik qildi. Shunga shu shafeylik qilgani keldi. Maylim bo'lmasa u kishini sal kechiraylik-da, o'sha o'g'irlangan molni ko'proq evazini qaytarib bersin yoki boshqa odamni masalan o'ringa o'rin jazolansa qanaqa bo'ladi" degan ma'nodagi so'zni aytganlarda Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam shunday g'azablari keldiki, yuzlari o'zgarib ketdi. U zotning muborak yuzlarida shu holatlar sezilib turardi. Aytgan ekanlar, "Alloh nomiga qasam, avvalgi o'tgan ummatlarning halokati mana shunday edi. Ularning bir sharafli insoni o'g'irlik qilsa yoki jinoyat qilsa kechirilardi. Zaif odam jinoyat qilsa u jazolanardi. Alloh nomiga qasamki, Muhammadning qizi Fatima o'g'irlik qilsa o'zim qo'lini kesaman" dedilar. Ya'ni bu jinoyat shu darajada kechirib bo'lmaydigan yoki ko'z yumib bo'lmaydigan, birinchi qadamni o'zidayoq uni tezda ta'zirini berib qo'yiladigan ayiblardan, jinoyatlardan biri hisoblanar ekan. Keling shu o'rinda o'sha insonlar va jamiyat hayotida bu o'g'irlikning kasofati yoki oqibati qay darajada yomon ekanligiga ham bir to'xtalsak. Payg'ambar alayhissalom hadis muboraklarida marhamat qiladilarki, qiyomat kuni eng manzili past xor odam uni yomonligidan odamlar notinch bo'lgan odamdir. O'g'irlik yomonlik. O'g'irdan qo'rqib odamlar molini ehtiyotlaydi, boshqa qiladi, tinch ya notinch bo'lish shu tinch yo'qoladi. Shu molimni o'g'irlamasin, tegmasin va hokazo. Demak, qiyomat kuni manzilasi joyi eng past xor odam odamlarga shunaqa yomonligi tegib, uni yomonligidan odamlar tinchini yo'qotgan odamlar. Imom Zahabiy kitobi Kaboirda gunoh kabiralar ichiga o'g'irlik gunohini ham keltirib, qattiq va itlarni keltirganlar. Shunda shu hadisni keltiradilarki, payg'ambar alayhisalom "La yasriqu sariqu hina yasriq va huwa mu'minun." O'g'ri mu'min holida o'g'irlik qilmaydi dedilar. Shu hadisni juda shartlagan ekanlar hali, ya'ni o'g'ri o'g'irlik qilayotgan paytida undan iymon chiqib turar ekan. Alloh iymonni dedilar Imom Zahabiy, xuddi bulutga o'xshab boshiga turib turadi. Agar Alloh saqlasin, o'sha paytda o'g'irlik holatida jon chiqib ketsa, iymonsiz ketib qoladi. Bu eng katta, eng og'ir va'id mana shuni o'zi. Mo'min holida o'g'irlik qilmaydi. O'g'irligini qilib, ish tugagandan keyin Alloh iymonini yana qaytarib beradi, tavba qilish imkoniyatini berish uchun. Endi tavba qilish qachon o'sha molni egasiga olib borib berib rozi qilsagina tavba qabul bo'ladi. Bugun jamiyatda insonlarni bir-biri bilan yuz ko'rmaslik ketishiga sabab bo'layotgan, qarindosh urug'larni orasi buzilib ketayotgan, hatto quda andalarni orasi buzilib ketayotgan holatlarning ko'pi mana shu o'g'irliklar sababidan, u xoh kichkina bo'lsin, xoh katta bo'lsin bo'lyapti. U o'g'ri o'g'irlik bilan qo'lga tushyapti, keyin jazosini olib turib, qamalish va hokazo jazoga loyiq bo'lib ketyapti. Bundan keyin uni narigi tomonini qarindosh urug'lari bu tomon bilan alamzada bo'lgan, bizni notinch qilib, bizni molimizga tegdi deb bular xafa bo'lgan. Ya'ni jamiyatda parokandalik, o'zaro kelishmovchilik, nizo bularni hammasiga sabab bo'layotgan narsalardan biri. Ya'ni birovni moliga tegish. Musulmon kishining moli uni qoni kabi harom dedilar payg'ambarimiz. Ya'ni insonni musulmonni qonini to'kish qanchalik harom bo'ladigan bo'lsa, uni moliga tegish ham xuddi shunday harom. Unga tegib bo'lmaydi. Gunohlar 3 turga bo'linadi debdilar ulamolar. Nafs jonga tegishlik gunohlar, moliyaviy gunohlar va uchinchisi obro' izzat sha'nga tegishli gunohlar.
Nafs canga tekşli bugün günahlar, burada öldürüş, tan cerahatı yetkazış bunlar nafsga ait bugün günahlar. Maliyevi cinayetler manış, uğurlik, parahorlik, firibgarlik, tavlamaçılık, yani burada malını, onu uzun razılık uzlaştırış. Avru izzetge tekşli bugün günahlar, gıybet, tuhmet, fıskı fasad, her kıl yalgan guahlik, bunlar denmez. Demek bana şu üçte turga bölüngen bulsa, şundan uchalasiyam egasini rozi qilmas tavba qabul bo'lmaydi. Ya'ni joniga jarohat yetkazgan bo'lsa ham, bizni odam qasddan o'ldirgan bo'lsa ham, sahvan hali ehtiyotsizlik oqibati o'ldirgan bo'lsa ham, shariatda xun puli degan narsa bor. Ya'ni uni haqqini ado qilishlik kerak. Moliyaviy jinoyatku u umuman hali mol egasini rozi qilmasa tavba qabul bo'lmaydi. Uchinchisi ma'naviy jinoyat hali obro'izzatga aloqador bo'lgan jinoyatda ham bu g'ibat emas sifatimi gapirib ketilaveradi. G'ibat qilinaveradi lekin. Endi shuni tavbasi qanday bo'ladi deganda Imom Zahabiy o'sha g'ibat qilingan davrada nechta odam bo'lsa, o'shalarni oldida men shu odam to'g'risida noto'g'ri gaplardi, gapiruvdim deb aytib, hammadan uzr so'rab, keyin borib egasidan uzr so'rasa, egasi uzrini qabul qilsa, keyin tavba qabul bo'ladi. Bu juda og'ir narsa bu. O'g'irlik ham bu ham chunki o'g'irlikni qildi, g'ibatni qildi, keyin tushunib qoldi noto'g'ri ish qilganini. Endi buni tavbasi oson bo'lsa ekan. Imom Zahobiy aytadilar, keyin umri davomi roza tutsa ham, nafl roza, umri davomi ibodat namoz bilan o'tkazsa ham, o'g'irlagan molini egasiga qaytarmasa, uni tavbasi qabul bo'lmaydi. Biz tasavvur qila olmaydigan narsada hozir g'ibat qilib ko'pchilik ichiga gapirib qo'yilib, uni keyin egasiga borib uzr deyilib, buni o'tib ketadigan narsa emas ekan bu. Shuning uchun bugun jamiyatda birlik bo'lish kerak bo'lsa, mu'min musulmonlar o'rtasida ahillik, inoqlikni harakatini qiladigan bo'lsak, albatta o'g'irlik, firibgarlik, birovning moliga, joniga, obro'siga aloqador bo'lgan gunohlardan biz o'zimizni ham, boshqalarni ham uzoq qilishligimiz kerak. Ana shundagina hamma o'zaro yaxshilikda, birdamlikda, ahl inoqlikda yashab ketaveradi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما صدق الله العظيم أي إيمان keltirganlar Mol mulklaringizni o'rtada nohaq yo'llar bilan yemangiz. O'zaro rozilik asosidagi tijorat bo'lsa, u bundan mustasno. Shuningdek, o'zlaringizni bir-biringizni nohaq o'ldirmangiz. Albatta Alloh sizlarga rahim shafqatlidir. Niso surasi 29. oyat. Inson hayotda yashar ekan, uning qiladigan barcha amallari ikki turga bo'linadi. Yo yaxshi amallar sirasiga kiradi, yoki yomon amallar sirasiga kiradi. Farzand dunyodagi barcha narsani tanish vaqtida, ya'ni hayotining dastlabki vaqtlarida yaxshi va yomon amallarning nima ekanligini tarbiya kunandalaridan o'rganadi. Demak, yaxshi amalni yaxshi ekanligini va unda savob bor ekanligini, u jamiyatda ko'p foydali ekanligini va yaxshi amal tufayli Allohning oldida yuksak martabalarga ega bo'lishini ota-ona unga o'rgatmasa, u yaxshi amalni nima ekanligini bilmaydi. Uni aksini ham, ya'ni birovning haqqining yomon ekanligi, birovning haqqini yemaslik
va birovning haqqidan hazar qilish, undan qo'rqish va uning utfayli Allohning huzurida azob bor ekanligini bolani yoshligidan agar shunga o'rgatilmasa, unga shu ta'lim berilmasa, bu o'ta muhim hayotiy ta'lim bo'lgani uchun ana shu ta'limni vaqtida berilmasa, u yoshligida qilgan juda oddiy ko'ringan ishlar kelajakda qiladigan katta-katta gunohlarga poydevor bo'ladi. Agar bola ko'chadan birga o'ynagan bolasini koptagini uyingizga olib kirsa va unga biror bir narsa tushuntirmasangiz, bu birovni haqqi bolam, bu birovni o'yinchog'i, buni oborib bergin, buni egasiga berishing shart demasangiz, ertaga u yana bir koptag yoki boshqa shunga o'xshagan narsalarni ko'tarib keladi. Va sekin-sekin birovni haqqini bemalol yeyishga o'rganadi va u kelajakda o'g'irlik qilishdan, birovni haqqini yeyishdan hech qanday hazar qilmaydigan bir shaxsga aylanadi. Bir o'g'ri qo'lga tushadi va u dorga osilish arafasida unga aytiladi, bitta tilaging bo'lsa ayt, shunda u onamni keltiringlar dedi. Onasini huzuriga keltirishdi va u onasini tilidan o'pmoqchi ekanligini bildirdi. Onasi tilini chiqardi va u onasini tilini tishlab uzib oldi. Va bu ishni nega qilganini so'rashganida u aytdiki, yoshligimda qo'shnining bir tuxumini o'g'irlab kelgan edim. Shunda onam barakalla degan edi va shu bilan sekin-sekin birovning narsasini olib kelish mana odatimga aylanib, bugun kunda katta o'g'riman dedi. Shunday ekan farzandlarimizga Qur'onda va hadisda kelgan ma'lumotlarni yetkazib, shu bilan birga jamiyatning eng katta qusur amallaridan bo'lgan birovning haqqidan qo'rqmaslik yomon ekanligini farzandimizga vaqtida, yoshligida o'rgatamiz ekan, ana shuni yoshligida unga tushuntiramiz ekan, agarki ana shunda ota-ona o'zi o'rnak bo'lib, shu so'zlarga o'zi muqim turib, ana shu so'zlarga o'zi amal qilib, birovni haqqidan qo'rqib, bolani ham birovni haqqidan qo'rqitsa, jamiyatda o'g'irlik degan illat, birovni haqqini yeyish degan illat bo'lmaydi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون صدق الله العظيم أي إيمان keltirganlar Allohga gina ibodat qiluvchi bo'lsangiz sizlarga biz rizq qilib bergan pokiza narsalardan yeb unga shukr qilingiz. Baqara surasi 172. oyat. Tashrifingiz uchun va chiroyli suhbatingiz uchun sizga tashakkur izhor qilamiz. Alloh taolo olib borayotgan barcha xayrli ishlaringizda o'zi yor va madadkor bo'lsin. Rahmat ustoz sizlarga ham, hidoyatlar ko'rsatuvni barcha ijodiy guruhiga ham, xalqimizga ziyo ulash ishida Alloh taolo yor madadkor bo'lib, o'zi ikki dunyoda saodatmand qilsin. Rahmat. Inson ayib qiladi, o'g'irlik qiladi, lekin uni o'z vaqtida anglash vaqti ham kelish kerak. Demoqchi bo'lganimiz bugungi suhbatimiz azizlar hammamiz bandamiz, xatodan xoli emasmiz, lekin mana kattami, kichkinami, ba'zan masalan uyda bo'lgan bir narsani masalan so'ramasdan olib qo'yamiz yoki yeb qo'yamiz. Bu egasi akamiz yoki sinimiz yoki ukamiz bo'ladi. Albatta haqqini halollash bizning gardanimizdagi burchimiz. Zotan biz Allohni taniydigan musulmonlarmiz. Alloh taolo hammalarimizni avvalambor yomon gunohlardan, katta gunohlardan, xususan o'g'irlikdek bir yomon gunohdan o'zi panohida saqlasin. Jamiyatimiz bunday gunohlardan xalos qilsin. Inshaalloh jamiyatimiz va jamiyatimizni yashayotgan fuqarolarimiz Alloh taolo farovonligini yuksaltirsin.
bunday jirkanch illatlardan hammalarimiz Alloh taolo xalos qilsin va albatta buni oqibatida yurtimizni farovonligi, iqtisodi, ma'naviyati, dini diyonati va shu bilan birgalikda insonlarning hayot tarzidagi yuksalishi bundan ham oliy bo'lishini Alloh taolo nasib qilsin. Alloh taolo hammalarimizni oqibatlarimiz bahir, jannat monand yurtimizga esa Alloh taolo ko'z tegdirmasin, yer va osmondan bo'ladigan ofatlardan o'zi panohida saqlasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.